بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، خير الكلام كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم. رياض الصالحين صالحلارنين باخشاسي ديگن كتابımızdan navbatdagi bobga keldik. Oldingi darsimizda ham boblarning tartiblanishlik odobiga ishorat qilgan edim. Bu safar ham ishorat qilayin. Avvalo Imom Navaviy ixlos bobini zikr qildi. Ishni boshlashlikdan oldin har birimizni o'sha ishni faqat Alloh uchun qilishlik va ixlos bilan bo'lishligi shart bo'lganligi uchun mana shu kitobning birinchi bobini ixlos zikr qildi. Ikkinchi o'rinda ixlos qilgandan keyin oldingi o'tgan gunohlar, ma'siyatlar, xatolarga tavba qilishlik bobini zikr qildi. Undan keyin esa mana shu yo'lda istiqomat qilgan insonlarga imtihon kelsa sabr qilishlik bobini zikr qildi. Va oxirgi bobimiz esa sabr qilib mana shu yo'lda istiqomat qilib sidiq bilan sodiqlardan bo'lishligimizni Alloh taolo bizga oyatda va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislarda bizga ta'kidlab aytdi. Endi bugungi darsimiz esa Babul muroqobati, muroqoba bobi. Muroqoba nima degani? Muroqoba degani kuzatmoq, kuzatishlik. Ya'ni Alloh bizni kuzatib turayotganligi. Har bir hayotimizning har bir daqiqalarida va har bir makonda, har bir zamonda Alloh taolo bizni kuzatib turayotganligi to'g'risida Imom Navoiy bahs qiladi. Shuning uchun Babul muroqobati muroqoba bobi dedi. Inson mana shu aqidada bo'lsa-ki, va alaykum assalom. Men qanday ish qilayotgan bo'lsam ham, qayerda bo'lsam ham, Alloh taolo meni ko'rib turibdi desa, mana bu insondan ma'siyat sodir bo'lishligi juda ham oz, juda ham oz. Chunki endi boshlayapti ma'siyatga aytadiki, Alloh ko'rib turibdi-ku. Alloh bilib turibdi-ku. Degan aqidada bo'lsa, inson solihlarning sifatlaridan bir sifat topilayotgan bo'ladi, qarang. Bizning xatomiz shuki, ana shu ishni qilayotganimizda, mana shu bir g'aflatda yurganimizda Alloh ko'rib turibdi-ku degan aqidani unutib qo'yamiz. Yoki ko'rib turibdi-ku desa ham, keyingi aqida keladiki, hech narsa emas, bir tavba qilaman, o'tib ketadi degan shaytonning vasvasalari bilan mana shunday bir habis yoki mana shunday bir jirkanchli amallarga kirishib qolishimiz mumkin. Shuning uchun mana shunday bir yomon ishlardan uzoq turishlik uchun insonda muroqob, roqiblik, Alloh taoloning kuzatib turganligini his qilib yashashligi bu kishi insonning muhsin ekanligidan alomatidir. Muhsin. U kishida ehson sifati borligi. Ehson sifati. Hozir darsimizning davomida hadis keladi. Imom Navaviy odatdagi tartibga ko'ra bir nechta mana oyat olib keldilar. Mana shu oyatlarni o'qisak, qolallohu taala Alloh taolo Shu'ara surasi 219 va 220 oyatlarda aytdiki: "Assa'iz billah allazi yaraka hina taqum va taqallubaka fis sajidin." Oyatni avvalida Alloh taolo tavakkul qilishlikka buyurdi. Va tavakkal alal azizur rahim. G'olib va rahimli bo'lgan Allohga tavakkul qiling. Allazi shunday zotki u kishi yaroka hina taqum, siz turganligingizni u kishi ko'rib turadi. Sizni qayerda turganligingizni, qanday holatda turganligingizni ko'rib turadigan zotga tavakkul qiling. Endi taqum kalimasi aslan lug'aviy ma'nosidasak qoma yaqumu taqumu turasan degan muxotob bir vaznga keladi. Lekin Qur'on va hadisda taqum kalimasi aksar holatda namozga ishlatilgan. Namozga. Shu Muzzammil surasida ham qumil layla illa qalila kechasida turgin deyapti-ku qum. To'g'rimi? Qum degani tur degani. Lekin u oyatdagi oddimda turib qo'ygin degani emas. Qumil layla kechasi turgin degani Allohning ibodatiga turgin. Namozga turgin degani. Mana shu yerdagi oyat ham Alloh taolo Muhammad alayhisalomni namozga turganligini ko'radi ekan. Allazi yaraka hina taqum. Ey Muhammad alayhisalom,
siz kechasi namozga turganligingizni Alloh taolo ko'rib turadi. Va kechasi Muhammad alayhisalom har kun kechasi turib ibodatni mashg'ul bo'lar edi. Va Muhammad alayhisalomning namozi shunday bo'lardiki, Oyisha onamizning uyida namoz o'qiganda qorong'i bo'lar edi. Svet biz zamonimizda qa svet bo'lmas edi. Va tor edi. Mana bu yerda yana bir ishorat bo'layaptiki, qanchalik ishimiz maxfiy bo'lsa ham, qorong'i bo'lsa ham, hech kim bilmasa ham, Alloh taolo buni bilib turadi ekan. Va oyatni davomida keyingi oyat aytayaptiki, "Va taqallubaka fis sajidin." Va sizni sajda qiluvchilarning ichida o'zgarishligingizni bilib turadi. Qalbun degani qollaba, o'zi qol degani o'zgarmoq degani. Ya'ni bizning qalbimizni qalb deb nomlanishligi o'zgaruvchi. Alloh taoloning barmoqlarining orasida bizning qalbimiz. Xohlasa Alloh taolo qalbimizni bu yoqqa o'zgartiradi, xohlasa bu yoqqa o'zgartiradi. Shuning uchun duo qilishimiz kerakki, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ey qalblarni aylantiruvchi zot, qalbimni diningda sobit qilgin. Chunki inson qalbiga hokim bo'la olmaydi. Qalb mana oyatdan, hadislardan sobitki, Allohning barmog'ini orasida bo'ladi qalb, insonning qalbi. Xohlasa Alloh taolo hidoyat qilib to'g'ri yo'lga buradi, xohlasa Alloh taolo boshqa yo'lga buradi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu duoni qilardi. Ey qalblarni o'zgartiruvchi zot, meni qalbimni o'zingni diningda sobit qilgin. Mana Muhammad alayhisalomni namoz o'qiguvchilarning ichida, sajda qiluvchilarning ichida sizni aylanishligingizni ham biladi. Ya'ni ulamolar aytadiki, bu yerdagi taqalluba degani qiyom holatdan rukuga, ruku holatdan sajdaga, sajda holatdan qada oxira shunday o'tirib namozning bir rukunidan boshqa bir rukuniga o'tganligingizni ham Alloh taolo bilib turadi, qarang. Nafaqat kechasi namoz o'qishligingiz emas, namoz ichidagi har bir harakatlaringizni bilib turadi. Mana shunday zotga tavakkul qiling deb oyatning davomida, oyatning boshida aytdi. Demak, Alloh taolo bizni kechasi turib namoz o'qiganligimiz va namozimizning har bir amallarini bilgan bo'lsa, hayotimizning har bir onida Alloh taolo bizni kuzatib turibdi. Mana shu narsa haqiqiy muroqoba deyiladi. Inson mana shuni bilib turgan bo'lsa, Alloh taolo kuzatib turganligini hadisda keladi. Sen Allohni ko'rib turganingdek ibodat qilishliging, agarcha sen ko'ra olmaysang ham, Alloh meni ko'rib turibdi-ku. Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi degan aqidada bo'lishligingiz, sizning muhsinlikingiz, Alloh taolo muhsinlarni yaxshi ko'radi degan. Biror oyatda Alloh taolo musulmonlarni yaxshi ko'radi degan oyat yo'q. Yo bormi qorsoyib? Musulmonlarni yaxshi ko'radi degan oyat yo'q, lekin Alloh taolo muhsinlarni yaxshi ko'radi degan oyat bor. Muhsin. Endi bu degan musulmonlarni yomon ko'radi degan emas. Ya'ni muhsinlik darajasi musulmonlik darajasidan bir ibarat tepada. Bir inson muslim nima degani? Muslim inson shariatga taslim bo'lgan odamga, Qur'on hadisga taslim bo'lgan odamga, Allohning ahkomlariga taslim bo'lgan odamga muslim deyiladi. Lekin nafaqat mana shuni insonga muhsin deyilmaydi. Allohga o'zini taslim qilib turib va Alloh meni ko'rib turibdi-ku degan aqida bilan amal qilgan odamga muhsin deyiladi. Demak, muhsinlik darajasi muslimning darajasidan bir martaba tevada turadi ekan, qarang. Shuning uchun mana Muhammad alayhisalomning ibodat qilganligini ko'rib tursa, Alloh taolo har birimizni, hattoki hadislarda keladiki, qop qorong'i kechada qora toshning ustida bir qora qumusqani yurganligini Alloh taolo ko'radi, oyoq dovushlarini eshitib turadi. Shu bir qumusqani oyog'ini qo'ysa qanday dovush beradi? Biz sizni biz buni bilmaymiz. Alloh taolo buni hammasini bilib turadi. Va qala taala Alloh taolo boshqa bir oyatda Hadid surasi 4-oyatda aytdiki, "Va huwa ma'akum aynamat kuntum." Va u sizlar bilan birgadir qayerda bo'lsangiz ham. Mana bu oyat ham Alloh taolo bizlar bilan birga ekanligini oyatda o'zi sarohatan aytdi. Va huwa murod Alloh taolo ma'akum sizlar bilan birgadir aynamat kuntum qayerda bo'lsangiz ham. Endi Alloh taolo biz bilan birga bo'lishligi qanday bo'ladi? Ba'zilar, ba'zi jamoatdagilar o'ylaydiki, Alloh taolo har yerda, Alloh qayerda deb so'raydi. Birinchi, agar biron bir yerda o'qib borsangiz, o'sha yerda mullalari sizga imtihon qilmoqchi bo'ladi, aytadiki, ayni Alloh deydi. Alloh qayerda deydi. Ba'zilar aytadiki, har yerda deydi. Alloh har yerda. Bu kufr aqida. Alloh har yerda degani kufr aqida. Alloh shu yerdami? Yo, Alloh mana bu yerdami? Yo'q, Alloh taolo har kuni biz aytamizki, Allohu akbar. Alloh kattadir. Alloh
yeru osmonlarga sig'maydi Alloh taolo. Bizdan so'rasa, yana ba'zilar so'rasa, Alloh qayerda desa, hech yerda deydi. Qarang, bu ham kufr aqida. Bizdan so'ralsa, ahli sunna aytadiki, Alloh qayerda desa, Ar-Rahmanu alal arshi sava. Alloh arshga oliy bo'lgan zot, Alloh arshda deymiz. Kayfiyatiga kirishmaymiz. Arshda qanday holatda? Uni bilmaymiz. Çünkü Allah Teala'nın sıfatları kayfiyatiga kirishilmaydi, kirishlik joiz bo'lmagan ilim. Lekin ulamolar har xil tafsir qiladiki, mana shu yerda oyatning davomida ham keladiki, va huwa ma'akum aynama kuntum wallohu bima ta'maluna basir. Va Alloh sizlarni qilayotgan narsalaringizni ko'rib turuvchidir deydi. Demek oyatning davomi bu oyatni sharhlab berar ekan. Alloh sizlar bilan birgadir va sizlar qilayotgan narsani ko'rib turibdi degani biz bilan yonimizda deb aqida qilmaymiz. Alloh taolo ilmi bilan biz bilan birga. Alloh taolo har bir amalimizni ko'rib turibdi. Masalan, ikkita birodar agar bir-biri bilan birga bo'lmasa, qilayotgan amalini ko'ra olmaydi, to'g'rimi? Siz u tog'da bo'lsangiz, birodaringiz bu tog'da bo'lsa, nima qilayotganligini ko'ra olmaysiz. Lekin Alloh taolo o'zingiz yolg'iz bo'lasizmi? Qayerda bo'lsangiz ham Alloh taolo sizni ko'rib, bilib eshitib turibdi. Shuning uchun Alloh taoloning Sami'un, Basirun degan sifatlari bor. Alloh taolo eshituvchi, ko'ruvchi. Tavhid shu 3 qism bo'lishligi, uluhiyat, rububiyat va asmoi sifat degan 3 ta sifatlari bor, 3 ga bo'linishligi. Shularni har biriga iymon keltiryapmiz. Agarchi biror odam Alloh taoloning roblik sifatiga iymon keltirsa-yu, uluhiyatga iymon keltirmasa, bu odam mu'min hisoblanmaydi. Yoki uluhiyatga iymon keltirib, asmo sifatlarga, Alloh taoloning butun ism va sifatlarini o'ziga xos ekanligiga iymon keltirmasa, bu odam mu'min deyilmaydi. Alloh taolo menga o'xshab ko'rib turadi. Menga o'xshab eshitib turadi desa, bir xoliqni maxluqga o'xshatishlik mumkin emas. Va qala taala Alloh taolo Oli Imron surasida aytdiki: "Astaz billah, innalloha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi va la fis sama." Albatta Alloh yerdagi va osmondagi biron bir narsa unga maxfi emas. La yakhfa alayhi shay'un. Shay'un kalimasi mana arab tilida o'qidingizlar, nakra bir sig'ada. Nakra degani hamma narsani o'zining ichiga oladi. Alloh taolo yerdayu, osmondayu, butun narsalarda, nima narsa bo'lsin, katta narsa bo'lsin, kichkina narsa bo'lsin, Alloh taolo maxfi emas ekan, qarang. La yakhfa alayhi shay'un fil ard. Yerda biron bir narsa Alloh taologa maxfi emas, va la fis sama va osmondagi. Endi Alloh taolo insonni yerni yaratilishligidan va yerda yashashligi uchun birinchi qasd qilingan mavjudot inson bo'ladi. Avval insonlardan avval jinlar yashagan yer yuzida. Lekin Alloh taolo malaikalarga aytdiki: "Va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." O'shanda Robbing malaikalarga aytdiki, albatta men yerda xalifa yaratuvchiman dedi. Xalifa. Alloh taolo sizni bizni xalifa qilib yaratdi yerga. Xalifa nima degani? Xolafa orqadan kelgan o'rinbosar degani. Xalifa. Ya'ni Alloh taoloning ahkomlarini, buyruqlarini ijro qilib beradigan odam xalifa deyiladi. Demak, Alloh taolo bizga qonun, qoida nozil qildi. Tartib nizom nozil qildi. Shuni biz xalifa bo'lib, xalif o'rinbosar bo'lib Alloh taoloning ahkomlarini ijro qilishimiz kerak. Va mana shu bizning qilayotgan amallarimizdan biron bir narsa oz bo'lsa ham nima bo'lsa ekan, Alloh taologa maxfi bo'lib qolmaydi ekan. Alloh taolodan biron bir narsani yashira olmaymiz ekan. Bu adashmasam hozir qabr nimada deydi-yu, Qozog'istonda ulamolardan biri Ahmad Yassaviy. Shu Ahmad Yassaviy to'g'risida nima qilinadi? O'sha Ahmad Yassaviy talib ilmligida ustozi sinashligi uchun hammamiz bilsak kerak, hammaga bittadan xoroz beradi, hech kim yo'q yerda so'yib kelinglar deb. Agar sahih rivoyat bo'lgan bo'lsa, sanadini ko'p ham bilmaymiz. Hammasi borib, biri bilmagan yerda chuqur ichida so'yadi, biri u yerda, biri bu yerda. Ahmad Yassaviy olib borib, yana qaytar tri bo'lib olib keladi. Buni men hech kim yo'q yerda topolmadim. Ya'ni u odamning aqidasi shundayki, Alloh taolo ko'rib, bilib turibdi, men Alloh taologa ko'rsatdimay, bildirmay so'yalmadim deb olib keladi. Demak, mana shunday bir aqida nima ekan? Muroqoba, kuzatib turishlik. Alloh taolo bizni kuzatib, eshitib, bilib turayotganligi. Alloh taolo odamni xalifa dedi. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Men yerda xalifani qilaman dedi.
yerde sizu bizni qildik, hammamiz aytdik-ku, agar lug'aviy ma'nosiga qarasak, shu ahkomlarni ijro qilib beruvchi. Endi bizning ichimizdagi xalifa deb ataladigan, endi urfga ham, shariatga ham qaraydi. Xalifa degani bizning ishimizni boshqaruvchi, to'g'rimi? Ichimizda birimiz xalifa bo'ladi. Xilofatni boshqarayotgan odamga biz xalifa deymiz. Alloh taolo Fajr surasi 14-oyatda aytdiki, "Inna robbaka labil mirsod", albatta Robbing kuzatib turuvchidir. Fajr surasini boshidan Alloh taolo bir nechta qavmlarni zikr qildi. Avval Ot qavmini zikr qildi. Ot qavmini Robbing nima qilganligini ko'rmadingizmi? Bilmadingizmi? Ot qavmi to'g'risida oyatlar nozil bo'ldi. Alloh taolo Ot qavmini bir yo'li bitta azob berib hammasini yo'q qilib yuborganligi va keyin Samud qabilasini zikr qildi. Robbing Samud qabilasiga nima qilganligini ko'rmadingmi? Samud qabilasi shunday bir inson ediki, tog'u toshlarda o'yib o'zlariga yer qilib yashashardi. Hozirdan bor Irondami, bilmayman qayerda, tog'larni o'yib Samud qavmi yashagan yerlar bor. Shularni Robbing qanday holatlarga solganligini ko'rdingmi deb buning davomida kelyaptiki mana shu oyat. Inna robbaka labir mirsod. Albatta sizni Robbingiz kuzatib turuvchidir. Robbimiz qayerda bo'lsa, Robbimiz bizni kuzatib turibdi. Faraz qiling, hammamiz bir ishchimiz, bir sexda ishlaymiz. Aysaki biroz o'tirsak, tur shu kamerada patron ko'rib turibdi. Kamerada qarab turibdi desa, pulimizni kesib qo'ymasin, pulni berimchi kechiktirib qo'ymasin deb o'sha ko'rib qolmaslik uchun ish qilamiz, ha? Nimaga shu bir xato ishni qilayotganda ilohiy kameralar bor. Alloh taolo farishtalarni yelkiga qo'yib qo'ydi. Amallarini yozib turadigan, ko'rib turibdi-ku deb nimaga qaytmaymiz? Bilmayotgan bo'lsa, agarchi hech kimga bildirilmayotgan bo'lsak ham, Allohga bildirilmay qo'ya olmaymiz-ku, to'g'rimi? Alloh taolo bizga tahdid qilyapti, tahdid. Inna robbaka labil mirsod. Albatta Robbing sizni kuzatib turibdi, ko'rib turibdi. Ey qul, hech narsani yashira olmaysan. Agarchi insonlardan yashirishingiz mumkin, lekin qiyomatda haligi narsani Alloh taolo hammaning oldida ko'rsatib beradi. Qarasangiz, shunday bir xatolar qilgansiz, sharmanda bo'lasiz. Shuning uchun dunyoda Robbi sizni ko'rib turganligini, bilib turganligini his qilgan holatda yursangiz, sizdan gunoh sodir bo'lishligi juda ham oz. Ha, bo'ladi. Kullu bani adam xattoun dedi Rasululloh. Odam bolasi har biri xatokordir. Xato sodir bo'ladi, ba'zimizdan katta xato, ba'zimizdan kichkina xato. Lekin shu xatokorlarni ham eng yaxshisi tavvabun dedi. Ko'p tavba qiluvchilar. Va qala ta'ala va Alloh taolo G'ofir surasida aytdiki, ya'lamu kho'inatal a'yuni va ma tukhfi sudur. Ko'zlarning xiyonat qiluvchisini va qalblarni maxfi qilgan narsasini Alloh taolo bilib turadi. Va ya'lamuni muzori sig'asida kelishligi nimaga dalolat qiladi? Muzori kelajakka. Alloh taolo qiyomatgacha, agar mozi sig'asida kelsa, Alloh taolo bildi bo'lsa, oldingi zamonni bildi degan narsa kelishi mumkin insonning hayoliga. Lekin muzori sig'asi hozirgi zamon va kelasi zamonga dalolat qilganligi uchun Alloh taolo hozir ko'zlarning xiyonatini va qalbdagi maxfiy narsalarni bilib turibdi va kelajakda ham biladi. Qiyomatgacha nima bo'lsa bo'ladi, biladi. Endi ko'zlarning xiyonati nima degani? Mu'min kishi u kishiga aytiladiki, biladi. Mu'min kishini aksar aytadiki, zino harom. Zino harom. Endi zino shu qilinadigan eng katta amalga, eng badbaxtlikka zino deyiladi, lekin hadislar bilan sobitki, har bir a'zoning zinosi bor, to'g'rimi? Ko'zning zinosi shu fuhushotga qarashligi, quloqning zinosi shuni eshitishligi, tilning zinosi gapirishligi, qo'lning zinosi ushlashligi, oyog'iniki yurib borishligi, qalb qoqlaydi, butun a'zo bajaradi. Mana shuni aytibdiki, agar biz o'zimizni shu zinodan saqlamoqchi bo'lyapsizki, ko'chaga chiqib qoldik, shunday bir ko'zimiz tushib qoldi. Bir martasiga shariat izn bergan. Lekin ikkinchi marta odamlar bilib qolmasligi uchun bu safar bunday qilib qarayapsiz. Mana shuni Alloh taolo bilib aytayaptiki, ya'lamu kho'inatal a'yun. Ko'zlarning xiyonatchisini Alloh taolo biladi. Siz yashirayotgan bo'lishingiz mumkin. Insonlar ko'rib qolmasligi uchun yuzingizni burmayapsiz. Lekin ko'zingiz bilan qarayapsiz. Ko'zingiz chekasi bilan qarab qo'yasiz. Alloh taolo buni bilib turibdi. Yoki ayollar. Masalan, ayollarimiz. Ayollarimiz yuziga nima qiladi? Yuzini to'sadi, yuzik farz. Hatto ba'zi ayollarimiz hatto ko'zini ham yo'q bo'ladi. Endi
Agar ayol kishi shu ko'zini yopmagan taqdirda ham niqobini ichidan qarab qo'ysa shu erkakka. Shuna bir qarab qo'yib, erkakka qarab qo'yishligidan ham qaytargan. Hattoki siz ayolga qarashligingiz harommi? Ayollarga ham erkaklarga qarashligi harom. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kun sahobiyalarga dars beryapti. Sahobiyalar ham Rasulullohdan dars olyapti. Shunda Abdulloh ibn Ummu Maktum kirib keldi. Mashhur sahoba bilasizlar, Abasa surasi nozil bo'lishligiga sababchi bo'lgan va ko'zlari ko'r bo'lgan sahoba. Shunda ayollar birdaniga boshqa sahoba kirib kelyapti ekan deb hijoblanishlikka, endi Rasulullohni oldida hijoblarini yechib turgani, ya'ni yechib turdik degani o'rtada nima bor edi? Parda. Shunda ayollar Abdulloh ibn Ummu Maktum ekanligini bilib hijoblanmadilar. Nimaga? Uni ko'zi ko'r. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki, sizlar ham ko'rmaysizlar. Sizlar ko'rmaysizlar buni dedi. Dedi ayollar bildi, darhol yana hijoblanib oldi. Qarang, demak mana shu hadis nimaga dalolat qiladi ekan? Agar qarshimizdagi o'sha ayolning qarshidagi erkak ayolni qaramayotgan bo'lsa ham, bu ayol unga qarashligi joiz emas. Tushundingizmi? Va ma tuxfi sudur va qalbdagi yashiringan narsani Alloh taolo biladi. Agar qalbimizda zohiriz boshda qalbimiz boshda bo'lib, zohirizda taqvoli yo'q, qalbimizda bir gunohni, bir ma'siyatni niyat qilib yurgan bo'lsangiz, Alloh taolo buni biladi sizni. Yashira olmaysiz qalbingizni. Qalbingizdagi zot narsani Alloh taolo biladi. Shuning uchun mana muroqoba Alloh taolo hattoki ko'zimizda xiyonatini va qalbimizdagi maxfiy narsalarni bilgan bo'lsa, qolgan amallarimizni hammasini ham bilib turuvchi bo'lgan zotdir. Wa la ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun, bu to'g'risidagi muroqoba to'g'risidagi oyatlar juda ham ko'pdir. Va ammal ahadis, ammo hadislarga kelsak, biroz kattaroq hadis bor, shuni ham o'qib qo'ysak inshaalloh. Fal awwalu an Umar ibn al-Khattob radhiyallohu anhu qol بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد شعر لا يرى عليه أثر سفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب رضي الله عنه mana shu hadis rivoyat qilinib aytdiki, baynama nahnu inda rasulillah sallallohu alayhi vasallam zata yawmin, kunlardan bir kuni biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirgan edik. Iz to'satdan tola'a alayna rajulun, bizga bir kishi kirib keldi. Va qarang, masalan ja'a yoki daxola degan vazn kelmadi. Tola'a nimaga ishlatiladi? Ash-shamsu toli'un deyiladi. Quyosh chiquvchidir. Quyosh qanday chiqadi? Birdaniga chiqib qoladi. Juda qisqa muddatda, to'g'rimi? Mana bu odam ham birdaniga kirib keldi. Shuning uchun Umar ibn al-Xattob tola'a kalimasini ishlatdi. Iz tola'a alayna rajulun, bir kishi bizga kirib keldi. Shadidu bayazi siyab, kiyimining oqligi qattiq, ya'ni kiyimi oppoq bo'lgan. Shadidu savadi sha'ri, va sochining qoraligi qattiq, ya'ni sochi qop-qora bo'lgan bir kishi kirib keldi. Hozir hadisni oyog'ini men aytib qo'ying. Mana shu Jibril alayhisalomning kelib o'rgatgan har bir narsasi dindan ekanligini Rasululloh aytadi. Sizlarni dinlaringizni sizlarga o'rgatib berishlik uchun keldi. Demak, mana bu narsa din ekan. Insonning kiyimi oppoq bo'lishligi, yo oppoq bo'lmasa ham pokiza bo'lishligi va sochlari qop-qora, sochlari pokiza bo'lishligi dindan ekan, qarang. Shuning uchun nima dedi? At-tuhuru shatrul iman dedi. Oldingi hadislarda o'qidik. Islomning yarimi poklik bo'lyapti. Poklik. Qaysi bir insonda poklik bo'lmasa, islomning yarimi yo'q. Qaysi bir xonadonda poklik bo'lmasa, islomning yarimi yo'q. Demak, mana kiyimlarimiz oppoq bo'lishligi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarda aytdiki, kiyimlaringizni oq qilinglar va o'liklaringizni oq bilan kafanlanglar dedi. Chunki u sizlarning kiyimlaringizning eng yaxshisidir dedi. Shuning uchun mustahab kiyim kiyishlikda eng afzali va vojib emas, farz emas, yana eng afzali oq kiyishlik. Tushunarlimi? Va oq kiyim agar bir badanimizga bir kirlik, najosat tegib qolsa, ko'rsatib beradigan narsa. Bu endi hikmatlardan bir hikmat. Yoki sochimizning qop-qoraligi, sochimizga, soqolimizga e'tibor berishligimiz, ahamiyat berishligimiz kerak. Bu yerdan kelib chiqyapti. La yuru alayhi atharu safaru safari, va bu odamda safarning asari ko'rinmaydi, va la ya'rifuhu minna ahadun, va bizdan biror odam buni tanimaydi. Endi bu odamni safarda kelgan desak, odatda vaqtda safar nimalarda bo'lar edi? Tuya, ot, eshak, xachir shunday narsalarda bo'ladi va cho'llarda o'tiladi. G'oliban aksar safarda kelgan insonlarning yuzlari chang, kiyimlari ker bo'ladi. Chunki biz zamonda samolyotga chiqib yoki mashinada 5 soatda yetib oladigan yer, unday holat, unday sharoit yo'q bo'lgan.
Bu endi bu odamda asar safarning asari ham ko'rinmayapti va bizdan bir odam tanimayapti. Qarang, ikkita narsa bir-biriga zid bo'lyapti. Agar bu odam safardan kelgan desak, safarda ham bo'lmagan, bilinmayapti va shu yerli odam desak, hech kim tanimayapti. Madinadagi hamma tanir edi. Hatta jalasa ila rasul ila nabiy sallallohu alayhi vasallam. Hatto ki rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga o'tirdi, fa'asnada rukbatayhi ila rukbatayhi va ikki tizzasini uning tizzasiga isnod qildi, suyantirdi. Ya'ni uning uchun xuddiki namozda attahiyotida qaday oxirada o'tirganimizdagi holat. Mana shunday kelib o'tirdi, ikki tizzasini rasulullohning tizzasiga nima qildi? Suyantirdi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra hozir va vada'a kaffayhi ala fakhidahi va kaftini soniga qo'ydi. Ya'ni Jibril alayhisalom bu kelgan odam Jibril alayhisalom soniga qo'ydi. Ba'zi rivoyatlarda Rasulullohning soniga qo'ydi degan nima keladi? Tushunaringmi? Mana bu yerda xuddiki mana bu odam ilmi tolib bo'lib kelyapti. Tolib ilmning ustozini oldida o'tirishligi mana bunday bo'lar ekan, qarang. Ya'ni tizzasini oldiga ostiga qo'yib, kaftini soniga qo'yib o'tirishlik ekan. Chunki mana bu narsa dindan faqola mana shundan keyin ilm talab qilib aytdiki, "Ya Muhammad, akhbirni anil islam." Ey Muhammad alayhisalom, menga islom to'g'risida xabar bering. Islom nima? Faqola Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdiki, "Al-islam an tashhada an la ilaha illalloh va anna Muhammadan Rasululloh va tuqima solata va tu'tiya zakata va tasuma ramadona va tahujjal bayta in istata'ta ilayhi sabila." Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam islomni tushuntirdi. Aytdiki, "Islom Allohdan boshqa haq ma'bud yo'qligiga guvohlik berishliging va Muhammad alayhisalom Allohning rasuli ekanligiga guvohlik berishliging, namozni qoyim qilishliging, zakotni keltirishliging va Ramazonni ro'zasini tutishliging, agar yo'lga qodir bo'lsang, haj qilishligingdir," dedi. Mana bu islom edi. Hanafi, xususan Hanafi fiqhida keladiki, agar bir kofir kelib turib sizdan "Islom nima?" deb so'rasa, "Ya bilmayman" desangiz kofir bo'ladi, dedi shu hanafilar. "Men bilmayman" desangiz aytadi, "Kofir bo'ladi shu odam", deydi. Qanday islomni bilmaydi? Hech bo'lmasa ozroq ma'lumotim bor. Islom degani namoz o'qish, islom degani Allohga, rasuliga iymon keltirishlik, eng kamida mana bu narsani aytishlik. Bo'lmasa tushuntirib, islom yolg'iz Allohga ibodat qilishlik deb oldin tavhid, keyin namoz, mana bunday bo'ladi, zakot, haj, har birini ichiga amallar ichiga kirib tushuntirib berishlik kerak. Aqidayi bir sizdan bir odam aqida masalasida so'rasa, o'sha yerda to'xtab javob berishligi sizga farz bo'ladi. Agar fiqhiy masala bo'lsa yoki boshqa bir dunyoviy masala bo'lsa, ishingizni davom etkizib oxirida javob berib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ayni shu voqea Rasulullohda sabit bo'ldi. Rasululloh xutba qilyapti. Bir sahoba kelib, Rasululloh xutba qilayotganda, "Ya Rasululloh, savol so'rasam" deb savol so'radi. Haligi savol aqidaviy masala edi. Rasululloh xutbadan, minbardan tushdi. Haligi odamga kelib o'rgatdisan, qaytib minbarga chiqib xutbani davom etkizdi. Juma xutbasi edi. Va ayni shu voqea keyinchalik yana sabit bo'ldi. Ayni bir arabiy, bu narsa arabiylarda sodir bo'lar edi. So'raganda Rasululloh aytdiki, "O'tir" dedi. O'tir. Xutbani bitirdi. Xutbani bitirgandan keyin tushib aytdiki, "Qani hali mendan savol so'rgandim. Kel, savolingga javob beraman." Ulamolar aytadiki, avvalgi tushgani Rasulullohdan aqidaviy masala so'radi. Chunki bir odam bilmaydi, to'g'rimi? Kofir kelib sizdan "Menga islomni tushuntirib ber" desa, 2 soatdan keyin ke deganingiz, shu odamni 2 soat kufrda turganiga rozi bo'lganligingiz. Tushundingizmi? 2 soat kufrda turib tursin, kufr amalida 2 soat turib tursin deganiga rozi bo'lgan bo'lasiz. Shuning uchun o'sha zohotlar tavhidda aqidani bayon qilib berishga harakat qilish kerak. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam islomni tushuntirib berdi. Islom demak, yolg'iz Allohga ibodat qilishlik, yolg'iz Allohga guvohlik berishlik va Muhammad alayhisalomning rasul ekanligi va namozni qoyim qilishlik, zakotni keltirishlik va Ramazonning ro'zasini tutishlik va agar qodir bo'lsak, baytni haj qilishligimiz islom ekan. Qola sadaqta, shunda haligi odam, ya'ni Jibril alayhisalom aytdiki, "To'g'ri aytdiz." Fa'ajibna lahu yas'aluhu va yusaddiquhu. Shunda Umar aytayaptiki, biz unga ajablandik. Savol so'raydi va tasdiqlaydi. Agar masalan bir talaba kelib turib, "Ustoz, shu narsa nima?" desa, ustoz esa, "To'g'ri aytdingiz, to'g'ri shunday bo'ladi" desa, bu nimaga dalolat qiladi? Umumiy yo ustozni masxara qilishlik uchun so'rayapti bu, yoki sinash uchun so'rayapti deydi. Ikkalasidan boshqa narsa bo'lmaydi deydi. Lekin mana bu yerda
Umar ajablanganligi sababi bu narsani Jibril alayhissalom biladi. Biladi. Jibril alayhissalom ekanligini bilmagan edi, tushundingizmi? Biz undan hayron qoldik. O'zi so'rab, o'zi tasdiqladi. Qol fa akhbirni anil iymon. Shunda Jibril aytdiki, iymon to'g'risida menga xabar bering. Qol an tu'mina billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhiri va tu'mina bil qadari khayrihi va sharrihi. Shunda Muhammad alayhisalom aytdiki, iymon Allohga va uning malaikalariga va uning kitoblariga va uning rasullariga va oxirgi kunga iymon keltirishliging va qadarni yaxshisi ham yomonligi ham Allohdan ekanligiga iymon keltirishligingdir dedi. Mana iymon. Qachoniki mana shu narsa bizdan sobit bo'lmasa, bizning iymonimiz bo'lmaydi. Qachoniki Allohga iymon keltirishligimiz va malaikalarga, malaikalar Alloh taoloning qullari va nurdan yaratilgan erkak va ayollik xislatlari yo'q, yaratilganidan toki qiyomatgacha zarra qadar Allohga gunoh qilmaydigan doim ibodatda ekanligiga va ularning adadini faqat Alloh biladi. Mana shu narsaga iymon keltirishligimiz. Va kitoblariga Alloh taolo nozil qilgan kitob, Tavrot, Injil, Zabur va oxirgisi mana Qur'oni Karim yoki sahifalar. Alloh taolo Odam alayhisalomga sahifa nozil qildi. Alloh taolo Nuh alayhisalomga ba'zi payg'ambarlarga ba'zi sahifalar nozil qildi. Shularga iymon keltirishimiz hammasi Alloh taoloning kitobi. Va rasullariga, payg'ambarlariga ba'zi hadislarda keladiki, Odam alayhisalomdan Muhammad alayhisalomgacha 124 mingta payg'ambar kelgan. 124 mingta. Avvalgi zamonlarda bir zamonda bitta va bittadan oshiq, 2ta, 3ta, 5ta, hattoki har bir mahallada bittadan payg'ambar bo'lgan. Tushundingizmi? Har bir mahallada bittadan payg'ambar bo'lgan. Yoki ikkinchi rivoyatga ko'ra 224 mingta payg'ambar kelgan. Mana shuni hammasi Allohdan Alloh yuborgan rasullar, elchilar ekanligiga iymon keltirishlik va oxirgi kunga, qiyomat kuniga iymon keltirishlik va qadarni yaxshisi ham, yomoni ham, boshimizga kelayotgan yaxshi kunlar ham Allohdan, yomonlari ham Allohdan ekanligiga iymon keltirganimizdagina biz haqiqiy iymon sohibi bo'lib, haqiqiy mu'min bo'la olamiz. Tushundingizmi? Haqiqiy mu'min. Yuqoridagi nima? Ulamolar aytadiki, kullu mu'min muslim va laysa aksuhu. Har bir mu'min muslim bo'la oladi, lekin har bir muslim mu'min bo'la olmaydi. Ya'ni mu'minlik muslimlikdan biroz bir daraja baland bo'ladi. Qola sadaqta, shunda yana ali odam, ya'ni Jibril alayhisalom aytdiki, to'g'ri aytdiz. Qol davomida aytdiki, fa'xbirni anil ihson. Menga ihson to'g'risida xabar bering. Ihson degani yaxshilik lug'aviy ma'nosi. Lekin mana bu yerdagi hozir ihson deb bilamiz. Ihson to'g'risida menga xabar bering deganda qol anta'budalloha ka'annaka tarahu. Sen go'yoki sen uni ko'rib turganingdek ibodat qilishliging. Fa in lam takun tarahu, agarchi sen uni ko'ra olmasang ham, fa innahu yaroka, albatta u seni ko'rib turibdi degan holatda ibodat qilishliging ihsondir dedi, qarang. Demak, hozir biz Robbimizni ko'rib turgandek ibodat qilishligimiz. Bu narsani hech birimizdan sodir bo'la olmaydi, to'g'rimi? Robbimizni ko'ra olmaymiz. Dunyoda bizga ko'rishlik izni berilmadi. Hattoki Musa alayhisalom Allohning ovozini eshitdi, gaplashdi, aytdiki, Allohim shu bir ko'rayin seni dedi. Alloh taolay aytdiki, lan taroni, meni sen ko'ra olmaysan dedi. Agar xohlasang dedi, shu tog'ga qara dedi. Alloh taolo tajallu qildi, tog'ga bir qaradi, tog' erib ketdi. Haligi tog'. Musa alayhisalom bildiki, demak dunyoda inson Allohni ko'ra olmaydi ekan. Bani Isroil keyin shuni so'radi. Allohni eshitganligini eshitib turibdi, aytdiki, yo'q, endi ko'rmasak bo'lmaydi, biz ko'rishimiz kerak dedi. Alloh taolo hammasini o'ldirdi shu yerda. Musa alayhisalom Alloh bilan gaplashayotganligini Bani Isroil eshitgan. Bani Isroildan 70 kishi eshitgan. Chunki ishonishmadi u. Payg'ambar ekanligi, Alloh bilan gaplashdim deganiga ishonmadi. Musa alayhisalom Bani Isroilga aytdiki, ichidan 70 kishini tanlab oldi. Ixtaro deb keladi o'sha oyatda. Vaqtaro Musa min qavmihi. Musa qavmidan 70 kishini tanlab oldi, nimaga? Alloh bilan uchrashlikka ular guvoh bo'lsin. O'shinda ham Bani Isroil iymon keltirmadi, qarang. Bu safar nima dedi? Ko'rishimiz kerak dedi. Shuning uchun Alloh taolo ularning kufriga, qalbida kufr, nifoq bo'lgan odamlarni, iymonni xohlamaganlarga Alloh taolo bermaydi, agarchi mo'jizani ko'rsatsa ham. Muhammad alayhisalom ko'rsatmadimi mo'jizani? Oyni 2ga yarib, Alloh taoloning izni bilan oy 2ga yarildi. Shunda nima dedi? Ya bu sehrgar ekan-ku dedi. Iymon keltirmadi, tushundingizmi?
Şunun için Allah'a köp dua kılışımız ve Allah'a köp şükür kılışımız gereği Allah Teala bizde. Bana şimdi bir insanlardan, müminlerden, Müslümanlardan koyup da. Demek bana muhsinlik ne miyken aslen hadisini keltirişlikten maksat murat bugün yer bana şey. Allah Teala bizde körüp durup da diyen halatı ibadet kısak muhsinlerden bulamız. Kala şimdi Cibril Aleyhisselam yana etki fe akhbirni anil saati kıyamet. Sağattan, kıyametning vaqtidan, kıyametning alomatlaridan, kıyametten menga xabar bering dedi. Qol mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Muhammad aleyhissalom aytdiki, bundan so'raluvchi so'rovchidan biluvchiroq emas. Ya'ni so'raluvchi kim? Muhammad aleyhissalom. So'rovchi kim? Jibril aleyhissalom. Aytayaptiki, men so'raluvchi Muhammad aleyhissalom, siz so'rovchi Jibril aleyhissalomdan ko'ra biluvchiroq emasman men. Endi Jibril aleyhisselam'ın afzalroq Muhammed aleyhisselam afzal. Muhammed aleyhisselam bütün mahluklarının afzali. Bütün mahluklarını. Bütün mahluklarının afzali Muhammed aleyhisselam bilmese Jibril aleyhisselam biladi mi? Yok. Kıyamette saatini faqatgina Alloh taolo biladi. Ne bir farişte biladi, ne bir cin biladi, ne bir insan biladi. Hatta Muhammed agar biron bir basharga bildirishligi kerak bo'lganda Alloh taolo Muhammed aleyhisselamga bildirar edi. Bana sizden kegin, 2000 yıldan kegin, 3000 yıldan kegin kıyamet buladı deşlik kere gide. Yakında ötüyor 2012 yıl kıyamet buladı dedi. Ha ama tergerliğini gördü. Kaç adamla murtad bulup gitti şu vakitte. Demek bana Muhammed Aleyhisselam bilmezliğini aytti. Kal fahbirni an emaratiha unda alamatlardan haber verin dedi. Kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytti ki entalidel ematu rabbataha kul özinin egasini tug'ishligidir va antaral hufatal a uratal alata ria ashati yatatawwaluna fil bunyan va siz hufat yalang'oyoq urat yalang'och alata kambog'al ria ashati qo'y boquvchi cho'ponlarni yatatawwaluna fil bunyan binolarda bir-biri bilan bellashayotganligini ko'rishligingiz qiyomatning alomatlaridan dedi. Endi mana bu alomatlar qiyomatning kichik alomatlari. Qiyomatning katta alomatlarini bilamiz. Quyosh mag'ribidan chiqishligi yoki dabbatul arz degan hayvonni chiqishligi, dajjolning chiqishligi, Ya'juj Majujning chiqishligi, to'g'rimi? Bu qiyomatning oxirgi bo'ladigan, bir-biriga tez bo'ladigan alomatlari va katta alomatlari. Lekin Muhammad aleyhissalom bundan oldingi bo'ladigan kichik alomatlarini aytayaptiki, cho'ri o'zining egasini tug'ishligi. Bu nima degani? Bu oxirgi vaqtlarda janglar ko'p bo'lishligiga ishorat. Chunki janglar ko'p bo'ladi. Mu'minlar g'alaba qiladi va kofirlarni, ayollarini va farzandlarini asir qilib olib kelib joriya qiladi va jimo bo'ladi o'rtada va natijada nima bo'ladi? Tug'adi. Tuqqandan keyin qarang, sizda cho'riz bor, to'g'rimi? Bir cho'ri kofirlardan jamoat mu'minlar nima qildi? G'alaba qildi, g'animat oldi, amir taqsim qilib berdi, sizga bir chiroyliqqina bir cho'ri berdi. Endi cho'riga qo'shilishlikda nikoh shart emas. Shart emas nikoh. Nikohsiz u bilan qo'shildiz, sizga farzand tug'ib berdimi? O'sha cho'rining o'zini farzandi o'ziga ega bo'lib qoladi. Ya'ni u cho'ri sizni molingiz. Xolasa olib chiqib sotasiz, xolasa birovga hadya qilasiz, xolasa birovga vaqtincha berib turasiz, ijaraga berib turasiz, sizniki. Xuddiki otingizni qanday berasiz? Otingizni u yoqqa, bu yoqqa. Shunga o'xshagan. Endi bu degani biroz aqlimiz yali insonni nima qilsa kelmasin. Shariatning hukmi kelganda taslim bo'lishimiz kerak. Shunda o'zining egasini tug'ishligi degani, demak o'zini farzandi nima bo'ladi ekan? Mavlo bo'ladi. Tushundingizmi? U sizning o'g'lingiz, u qul, endi u qul emas u. Bu mana shunga dalolat. Ikkinchisi robbatahani ba'zi rivoyatlarda eri degan ma'noda ham keladi. Cho'ri o'zini erini tug'ishligi. Bu oxirgi zamonga kelib fasod ko'payishligiga dalolat qiladi. Qanday bo'ladi? Bir ayol fasod ko'paygan vaqtda zino qiladi, farzand ko'radi. Zinodan bo'lgan farzandini nima qiladi? Bir yerga tashlab ketadi yoki birovga beradi yoki bog'chalarga, shularga topshiradi. Va bu yana shu fasodida davom, shu zinosida davom. Kunlar keladi, taqriban aytaylikki, bir qiz 18 yoshda zino qilib farzand qo'ydi, ketdi. 20 yildan keyin keldi shunga. Haligi bola 20 kirdi. Haligi ona zinokor ona qancha kiryapti? 38 ga kiryapti. Haligi o'g'liligini bilmaydi, haligi onasiligini bilmaydi, zino qiladi. Mana shu narsaga ham dalolat qiladi. Oxirgi zamon kelganda
mana shunday bir fasod ko'payadi. Ya'ni bu ayni shu alomat mana shu, tushundingizmi? Alomat. Shu qiyomatning yana alomatlaridan biri shu qiyomatga yaqin qolganda sizlarning eng yaxshilaringiz ko'chada ikkitasi zino qilsa, chekiga o'tib olinglar degani eng yaxshi bo'ladi ekan. Tushundingizmi? Hali odamlar farqi yo'q ekan, ikkitasi ko'chada zino qilsa o'tib ketar ekan. Shular ichida eng yaxshisi, to'xtanglar, qanaqa odam sizlarda joiz emaski degani emas. Yebro uyalinglarda chekara qo'yib qo'linglar degani ekan, qarang. Chunki shunchalik, ya'ni fasod o'rtada nima bo'lib ketadi ekan, ochiqcha bo'lib ketadi ekan. Alloh taolo saqlasin bunday kunlardan. Shuning uchun qiyomat mana shunday bir badbaxt qavmning ustiga qoyim bo'ladi. Qiyomat qoyim bo'lganda dunyoda bitta ham mu'min qolmagan bo'ladi. Va ikkinchisi aytayaptiki, mana yalang'oyoq va yalang'och, kambag'al va cho'ponlarni bino qurishlikda nima qiladi? Bellashganligini ko'rasiz deydi. Deyaptilar Rasululloh. Demak, bu biz zamonda hammamiz buni bilib turgan narsalar, to'g'rimi? Shu xususan arab mintaqasidagi arablarni 100 yillik, 200 yillik, 300 yillik oldiga qarasangiz, arablarda bunday bir rivojlanishlik juda oz edi. Dinda, din tarafdan mana buyuk shaxslar yetishib chiqdi. Lekin ko'pi cho'ponlik, mana shu narsa bilan shug'ullanardi. Lekin hozir qarasak, dunyodagi eng katta bino qayerda? Dubayda. Dubayda. Va yana hozir yangisi qurilyapti, undan ko'ra balandroq qilib. Va mana shunisi Dubaydagisi 820 metrmi? 825. 825 metr. Yaqinda bir miqdorligini yana nima qilishdi, yashirishgan ekan, yana bundan shunaqa gaplar chiqdi-ku. Yana hozir yana undan balandi qurilyapti. Ya'ni bu narsa shu o'shi, hatto suratlari ham ko'p bazarda chiqib qoldi, Dubayni 100 yil oldingi holati. 100 yil oldin shu Dubayni qarasangiz, unaqa binolar yo'q edi. Cho'ponlik bilan, hayoti cho'ponlik bilan o'tar edi, mana shu kishilar hozir mana bino qurishlikda bir-birlarini bellashyapti. Mana shu narsa qiyomatning alomati. Demak, mana bu hozirgi ikkita qiyomatning alomati bizning zamonda o'zi nima bo'libdi? Sodir bo'lib o'tibdi. Qiyomat yaqin ekan, birodarlar. Summa intalaqa va shundan keyin ketdi. Intalaqa degani ketdi. Haligi odam mana shu savollarni so'rab ketdi. Intalaqa degani ham birdaniga ketishlik aytadi. Burilib ketdi. Falabisna baliyan va biz bir muddat qoldik. Bir muddat. Ba'zi rivoyatlarda bir kun deb keladi. Umar aytadiki, bir kundan keyin summa qol, keyin aytdiki, ya Umar, ey Umar, atadri manisail, so'rovchi kimligini bilasanmi? Kecha yoki biroz oldin kelib bir odam savol so'radi. Shuni kimligini bilasanmi? Qol aqultu Alloh va rasuli alam, Alloh va rasuli biluchroqdir deb aytdim. Qol rasul aytdiki, innahu jibrilu, albatta u jibril edi. Atakum yuallimukum dina atakum yuallimukum amro dinukum. Sizlarga sizlarni diningizni ishini o'rgatishlik uchun keldi sizlarga. Demak, mana bu Jibril alayhissalom kelib so'raganligi, odobi, kiyimi, axloqi mana bu din ekan, qarang. Din, dinning hammasi emas, dinning bir parchasi ekan. Demak, mana bu narsalarni biz o'rganaylik. Hayotimizning har bir onida, xususan mana shu hadisni keltirishlikdan maqsad Alloh taolo bizni ko'rib turibdi degan holatda ibodat qilsak, Alloh taolo bizni muhsinlardan qiladi va Alloh taolo o'zi yaxshi ko'radi. Va ma'na talidal amatu robbataha, Imom Navoiy biroz sharhlayapti. Va cho'ri o'zini egasini tug'ishligi degani ay sayyidataha, mana, ya'ni rahbarini, o'zining sayyidini tug'ishligi. Va ma'nahu, buning ma'nosi an taksural sarori, mana janglar ko'payadi, hatta talidal amatu surriyatu bintan li sayyidiha, o'zining sayyidiga sayyid bo'lgan bir o'g'ilni tug'adi. Va bintu sayyidi fil ma'na sayyid, va sayyidning o'g'li sayyid ma'nosida, ya'ni bir mavloning o'g'li ham mavlo bo'ladi. Mavloning o'g'li cho'ri bo'lib qolmaydi, tushunalingmi? Chunki farzandni otaga nisbat beriladi islomda, tushunalingmi? Otaga nisbat beriladi. Masalan, falonchining o'g'li deymiz-ku, falonchining o'g'li deb kunyalar qo'yiladi. Abu Abdulloh yoki Abu Xolid deb shunaqa nima yoki Ibn Mas'ud degan nimalar bor, to'g'rimi? Lekin hozirgi kufr nimasini qarasa, kimga nisbat beradi? Onasiga nisbat beradi. Bilasizmi shariatda qanday bo'ladi? Odamlarda otaga nisbat berib, hayvonlarda onaga nisbat beriladi. Hayvonlarda. Bir eshak bilan ot qo'shilib qolsa bo'ladi-yu. Ot erkak bo'ladi, eshak urg'ochi bo'ladi. Qo'shilib qolsa o'rtada hajir tug'iladi, to'g'rimi?
Hacir tug'ilsa, bu eşek bo'ladimi, ot bo'ladimi? Eşek bo'ladi, onaga nisbat beriladi u. Uni yeb bo'lmaydi, tushundingizmi? Agar erkak eşek bo'lib, urg'achi ot bo'lsa edi, bu ot bo'lardi, yesa bo'lardi, tushunarlimi? Hayvonlarda shunga nisbat beriladi. Fiqhda zikr qilinadi. Masalan, bir bo'ri bilan bir kiyik echki deylik, tog' echkilari qo'shilib qolsa, qaysi bir urg'achi bo'lsa, bola shu bo'ladi. Agarchi masalan, kiyik tug'di, tishlari bor bo'lsa ham, baribir u kiyik, uni so'yib yesa bo'ladi. Tushundingizmi? Shuning uchun mana islom otaga nisbat berdi. Va qila g'oyra zalik va bundan boshqa ma'nolar ham aytildi, boyagi boshqa ma'nolarga ham ishorat qilyapti. Val alatu alat degani al-fuqaro'u, mana faqirlikdir. Va qawluhu va maliyan falabisna maliyan degan so'zi ay zamanan tovilan, uzun bir muddat qoldik. Va kana zalika salasan, va bu narsa 3 edi, ya'ni 3 kun yoki 3 bir vaqt ekanligini ishorat qildilar. Balki 3 kundir mana. Va kana salasan. Bu narsa 3 soat deymizmi? 3ligini zikr qilindi yoki 3 kundan keyin mi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdi. Alloh taolo hammamizga mana bunday bir dinda faqih, olim insonlardan bo'lishimiz nasib qilsin. Alloh taolo hammamizga sahobalarning yo'lini nasib qilsin. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.